Moskva va Sankt-Peterburgdagi Abusaxi magazinidan nimalarni xarid qilish mumkin? Eng arzon va sifatli smartfonlar, telefonlar uchun aksessuarlar, bezprovodnoy sifatli naushniklar, mashinangiz uchun magnitola, video registratsiya, avtoradar va barcha ehtiyoj qismlar, soch soqolingiz uchun original mashinkalar, chamadon, portfel, rukzak va sportivniy sumkalar. Bizni Abusaxi ilovasini Play Market App Store'dan yuklab oling yoki bo'lmasa Telegram kanalimiz Abusaxi Rus. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfolam. Reuters agentligini xabar berishiga ko'ra, Eron kutishdan charchab, Isroilga qarshi urushni Qo'shma Shtatlarga zarba berishdan boshladi. Reuters axborotiga ishonilsa, 22 oktyabr kuni Eron Qo'shma Shtatlarni Iroqni Andar viloyatidagi Ayn al-Asad aviabazasiga zarba bergan. Zarba oqibatida aviabazada juda yirik portlash bo'y ko'rsatgan. Reuters statistikasiga ko'ra, Isroil armiyasi G'azo sektoriga vahshiylarcha zarba yo'llashni boshlagandan buyon bu Eronning 8-inchi hujumi hisoblanadi. Aniqrog'i Eron Qo'shma Shtatlarni Iroq va Suriyadagi harbiy bazalariga 8 marta hujum qildi. Qiziq tomoni shundaki, Reutersga ko'ra, Eronning barcha hujumlari Tehron uchun o'ta omadli yakun topgan va Pentagon haliyam Eronga javob qaytara olmadi. Endi Isroil armiyasini aslida qanday ahvoldaligi haqidagi kutilmagan xabarga e'tibor qaratamiz. Ispaniyaning Rebellion agentligini 22 oktyabr kuni ma'lum qilishiga ko'ra, Isroil armiyasining sobiq generallaridan biri Rebellionga bugungi Isroil armiyasi ichidagi ayanchli vaziyatdan shikoyat qilib intervyu bergan. Ismi oshkor qilinishini istamagan Isroil armiyasi Tsaxalni sobiq generaliga ko'ra, ayni paytda Tsaxal nochor va qurolsiz kishilarnigina o'ldira oladigan, o'zi esa chorasiz qolaversa G'arbni yordamisiz, hech qanday harbiy harakat qila olmaydigan bechora armiyaga aylangan. Sababi Isroil armiyasi tepasida o'tirganlar askarlarni barchasiga qo'l telefonlarini yonida olib yurishga ruxsat bergani yetmaganday, barcha buyruqlarni WhatsApp Messenger orqali yo'llashga odatlangan. Bu buyruqlarni esa Hamasni dasturchi askarlari Isroil armiyasi ichida tarqalmasdan oldin olib, Saxalga qarshi yangi operatsiyalar hozirlamoqda. Isroil armiyasini generaliga ko'ra, Saxal tashkil topgan davrdan buyon bugungiday zaif bo'lgan emas. Bunga oddiygina misol sifatida Hamasni hatto bugun ham bemalol Isroil poytaxti Tel-Avivni o'qqa tutayotganini aytish mumkin. Haytgancha Isroil armiyasini sobiq generalni urg'ub berishiga ko'ra, Saxalni o'zi bugun hatto Hamas bilan ham jang qilish imkoniyatiga ega emas. Shu boisdan ham Tel-Aviv darhol G'arbdagi o'z ittifoqdosh yordam so'rashga tushdi. Rebellionni ismini oshkor bo'lishini istamagan generalni so'zlariga xulosasiga ko'ra, Isroil armiyasini hech qanday kuch-qudratga ega emasligini dunyo allaqachon bilib bo'ldi. Boisi u hech bir davlat bilan emas, Hamas nomli guruh bilan jang qilish barobarida tinch aholini o'ldirishda davom etmoqda. Biroq Isroilni bu qonli harakatlariga javob yaqin kunlarda qayd etilishi aniq. Endi Italiya mudofa vaziri Guido Crosettoni Carrera della Sera gazetasiga bergan intervyusida kutilmaganda Putinni oqlagani bilan bog'liq xabarga yuzlanamiz. 22 oktyabr kuni Carrera della Sera'ga bergan intervyusida Guido Crosettoni aytishicha, yaqin sharqdagi urushni Putin Ukrainadagi urushni yengib chiqish uchun uyushtirdi degan gaplar tarqaldi va hatto Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy hech qanday dalil isbotsiz bu mishmishni tasdiqlab bayonot ham berdi. Guido Crosettoni fikriga ko'ra, Putinni yaqin sharqdagi mojaroga umuman aloqasi yo'q. Sababi Putin bu turdagi qonxo'rliklardan uzoqda yuradi va uni faoliyatidagi harbiy harakatlar natijasi bunga yaqqol isbot bo'la oladi. Agar Putin Isroil G'azoda bir kun amalga oshirgan vahshiylikka Ukrainada yo'l qo'yganda bormi? Qo'shma Shtatlar allaqachon Kiyevni yadro quroliga ega davlatga aylantirgan. Natijada 3-jahon urushi boshlangan emas, allaqachon yer sayyorasini yarmini
kırılıp keçişi bilen yekünlengen ham bolardı. Putin, Guido Crosetto'ya göre şu gün geçe küzetilgen uruşlar içi de en kımmat uruş yolunu tanladı. Bu ham bolsa fakat nişanlı, kança vakt ve meblağ ketse ham yok kılış. İsrail ise hazır Koşma Ştatlarını eski anıkrağı 2003 yıldaki Irak'taki taktikasını huddu uzunu tekrarlamakta. Bu İtalya Müdafaa Vaziri Guido Crosetto'nu İtalya'nın Carrera della Sera gazetasiga bergen intervyusu edi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.